2021 yil 21 dekabr kuni soat taxminan 13:25 chamasida Zor tuman hududidan o'tuvchi 4R88 Sho'rtan Mang'it avtomobil yo'lining 16 kilometrda yuk transport vositalari hamda yengil transport vositalari ishtirokida yo'l transport hodisasi sodir bo'ldi. Aniqlanishicha, Sho'rtan Mang'it yo'nalishi bo'ylab harakatlanib kelayotgan 01912 GCA 01016DCA hamda 01027DCA davlat raqam belgili yuk transport vositalari bir yo'nalishda harakatlanib kelayotgan vaqtda ob-havoning keskin o'zgarishi hamda birdaniga sodir bo'lgan qum bo'roni natijasida yo'lni ko'rmay qolishi oqibatida bir-biri bilan to'qnashib ketib, yo'l transport hodisasi sodir etgan. Ushbu yo'l transport hodisasi sodir bo'lgan vaqtda ularga qarama-qarshi yo'nalishda kelayotgan Tico hamda ikkita Nexia rusumli transport vositalari bir yo'nalishda harakatlanib kelib, ushbu yuk transport vositalariga ular ham to'qnashib ketib, yo'l transport hodisasi sodir bo'lgan. Ushbu yo'l transport hodisasi natijasida hech kim tan jarohati olmagan, faqatgina transport vositalariga zarar yetgan. Haydovchilardan shuni so'rab qolamizki, har qanday noqulay ob-havo sharoitida belgilangan tezlik me'yor talablariga qat'iy rioya qilgan holda hamda oraliq masofani saqlagan holda harakatlanishlarini so'rab qolamiz.